Ha, mushila ozi nomrading number 1 bo'lib ketibdi. Yaqinlaringga yo'la bo'lmayapti. Bag'i o'z yog'ingarchilik boshlandi. Endi mana sani umuman ushlab bo'lmasa kerak. Qanday nur o'rtaq? Ora-orada telefon qilib turaver bizga ham. Men soat 4 bo'libdi, men ketdim. Bankda o'chiratim bordi. Elnurga kartadan pul o'tkazib yuborishim kerak. Nechinchi asrda yashayapsan? Bir taning 21 asrda bo'lsa ham o'zing anu Da Vinci, Michelangelo, Picasso, Giotto davrida yuribsan, a? Bildimmi? App Store'ga kirasan, Play Market'da ham bor. Pay Me deb yozasan. Bo'ldi, shuni sketchat qilasan. Bo'ldi, Elnur karta raqamini tashlasan, mana matni kirgizasan. Nech pul tashlasang, shuni shunday yozasan, bo'ldi. Shu bilan hal bo'lmaydi, baribir bankka borishim kerak. Yana nimaga? Kommunalni to'lovlarim bor, svet, gaz, kechadan beri svet o'chib uyda. Sani mana quloqingga bunday pilisoslash kerak-da, keyin orqasini bunday karchirib yuborish kerak. O'shandan miyam ham tozalanadimi? Payme ilovasini ichida bor. Svetga, gazga, musorga xollagan narsang bor. Uyingda o'tirib qilasan, borishing shart emas. Rahmat o'rta, zo'r ekan. To'lovlar hammasini qilaman. Lekin mana shu o'chirtimga bormasam bo'lmaydi. Atay olganman ko'ngil uchun. Mayli. Agar sani so'kish pulli bo'lganda, sen kredit olib bo'lsa ham so'kar edim.